Assalomu alaykum. Bugun Denov mashina bozori narxlari bilan tanishamiz. Bugun 2022-yil 16-yanvar sanasi yakshanba kuni. Bir boshdan narxlar bilan ko'rib chiqamiz. Cobalt bor ekan. Necha dediz yil? 2014-yil narxi qanaqa? 75 aytilyapti. Probegi qanaqa? 162 000 kilometr yurgan. Kraskasi? 2-ta eshik, arqa kirlar. 2-ta eshik, arqa kirlarda petnom yo kattaroq kraska bor. Ishlangan, katta kraska yo'q. Aylanib ko'ramiz endi. Balonlari, balonlar yangiday turibdi. Yangi balon. 80 talik temir metani ham bor. Salon avtomobil tashqaridan ko'rganda hech qanaqa ayib ko'rinmaydi. Salon prostoy birinchi pozitsiya bar qo'yilgan. Mana 162 000 kilometr yurgan. Bo'ldi, ko'rdim. Mana bu ustiga tarpetamda chiqol qilingan, keyin olib tashilgan ekan. Shu joyi qolgan. Olgan odam ham yana qo'yadi. Orqalari sidenalar butun naqa bosilib qolmagan. Mana shunaqa ko'rinishda birinchi pozitsiya oq Cobalt. Barterga qanday? Aka savdo bo'ldimi? 65 ga bermadingiz, ha? Naqdkami yo variantdan olasiz buni? Naqdga. 65 ga berilmagan. Telefon nomeringiz necha edi? 99. 99lik 741 5006. 741 5006. Necha ekan aka? Telefon qilasizlar. Mana bu yerda. Mana sizni ko'raveramiz. Bitta Cobalt ko'rganda, bitta Nexa ko'rsak. Shunday bozorda narxlari bilan umumiy tanishib o'tamiz. Bu yerda Nexa 2 bor ekan. Yili 2009. Nesbul ekan tog'im? 58. Ey, sen olay jiyani, mana desey. Qara deyman. 58 million deyapsiz. 6 nomerda. 58 Sonus. 58 Sonus 2009-yil. Motor qilingan. Variant bo'ladimi? Bo'ladi. Ha, naqdda savdo qilinchi bu. Hozir 50 ham so'rayapti, bo'lmaydi deb. Ha, 58 aytib turibsiz, faqat naqdga. Kraska qanaqa? Kraskasi yo'q. Toza-ya, javobim bag'iga. Mana ularni maqtab qo'y. Rejigari necha bu? Bilmayman, uni sizlar tushunasiz. Rejigari bor. 58. Biz bir aylanib ko'raylik. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik metani bor. Kraskasi yo'q, toza deyilyapti. Mashina balonlari yangi. Charm qobalon. Zapaskasi ham joyida. Telefon raqamini mana. 90lik 266 07 10. Faqat naqd sotilar ekan. Voy yemaydi, hadavoy motorlariga javob deyilyapti. Saloni super, Lacetti bar qo'yilgan. Probegi 304 000 kilometr yurgan, mejigari bor, chiqol taqilgan. Poliga ham qilingan ekan. Xo'p, motor Sonus Trambler. Voy yemaydi, akkumulyator ham yangi akkumulyator. Telefon raqamlarini ko'rdilaringiz, bemalol aloqaga chiqasizlar, faqat naqd sotiladi. Endi keyingilarini ko'ramiz. Avtolarni qo'yib yuribsizmi? Xo'sh, endi bu yerda Nexa 3 bor ekan. Nexa 3 nechta bo'lyapti ekan? Egasi yo'q shekilli. Egasi yo'q. Mana bu yerda Nexa 1 bor ekan, uni ham ko'ramiz. Yili necha ekan?
2006 yıl. Nesil böyle artık? Sigarta'da Nexia araç. 2006 yıl Nexia 1. Nesil böyle yaptı Nexia? İyigalar. İyigalar. Sauda böyle yaptı. Ne varımız? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nechi bo'lyapti aka mashin? 73. Kraska qanaqa? Kraska men toza, yili nechi? Yili 15. Buni video qilsa bo'ladimi, aylantirib videoga olsa? Eshatmasin. Mayli, mayli. Qarta emas, deyilyapti. 70 o'zlaringiz eshitdilaringiz. 75. 2015 toza kraska. Ya'ni shu narxga toza mashina olsa bo'ladi, Nexia 2. Bemalol shoshmasdan ko'raveramiz. Nechi bo'layapti ekan sizlardan? 75 deyapti. 75. 2016 motor ko'ramiz. Va motor 1.6 motor, propan. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Mashin necha 2016 yangi ekanda. Kraska qanaqa? Toza. Kraska toza. Buni variant ham bo'ladimi, naq? Naq mo'y variant ham bo'ladimi? Faqat naqda. Savdo necha bo'ldi? 70 ga bermadiz-a? Aylanib ko'rak. Kraska toza 2016 yil. Chista mashina ekan. Mana bu yerni ko'ramiz. Balonlar, balonlari holati yaxshi. Salon, prostoy salon tayyorlangan ekan mashina. Endi o'z probegini ham ko'ramiz. Mashinada Nexia prostoyligini aytmasa qolgan joyi cho'tki turibdi, lekin zo'r. Xo'p, Lacetti bar qo'yilgan, audio sistema almashtirilgan. 46 000 kilometr yurgan. Zo'r mashina. Pulti ham bor ekan, oddiyroq. 70 ga bermagan, 70 undan tepasini so'raysizlar. Telefon nomeri necha aka? 91. 91lik 514 65 66. Rahmat. Ana bu yerda ham Nexia 2 bor ekan, 2016. Super. Konditsioner gidravlikasi bor, 1.6 motor. Benzinda yuribdi shekilli. Benzin bo'lsa kerak, benzinga o'xshayapti. Assalomu alaykum, nechi bo'lyapti ekan? 80. Variant bo'ladimi, naqd faqat? Faqat naqd. Savdo nechi bo'ldi? Ha, savdo bo'lyapti. Savda bo'lyapti ekan, 80 aytilyapti. Hamma mashinada ichiga kirib olgan. O'sha joyga ketib qolgan, ko'rinmaydi. Faqat Nexia ko'raveramizmi? Teparoqqa ham chiqamiz. Nexia 1. 52.000. Sonra strambler, metani bor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, sekundarlik metani bor. 50 million so'm. 2008. Kraska qanaqa ekan? Ustida yuqqa bitta bo'lgan, ha? Qolgan hamma joyi udar bo'lmagan. Yo'q, udar bo'lmagan. Variant bo'ladimi? Faqat naqdda. Savdo nech? Atlaka. Hal jazma savdo bo'ldimi yo'qmi? Mos keldik aka. Ha. Aylantir ko'rsak bo'ladimi? Yuqqa sepilgan ekan kraska. 50 million so'm aytilyapti. Faqat naqdga savdo bo'lgan yo'q hali. Balonlari yaxshi turibdi.
سلام ردنای خب لسیتی برقویلگن 236 من یورگن 50 گایت لیفت 236 من یورگن نمبر نه چکه تلفن رقم 97 لیک 800 خرق بر 69 99 50 نرخ 50 گه بذار 50 میلیون سومیس نیکسی بله انشا کوی تارل ده من کره اوش پلگه نیکسی کی اصلا بلاد نیکسی برده کردن فایده یک 50 میلیون اگر نیکسی خزق نوشته بگن لگش 50 میلیون 40 میلیون اونم پس که یکشی نیکسی بر یک هچه چه پاگر نیکسی برلر بلاد 40 تا پس که 40 میلیون گیم این مسئله بله بود. Egalar yo mashinalarda Cobalt egasi bor ekan. Cobalt nechil bo'layapti ekan? Cobalt kimdan? Hali ega yo'q. Endi Jigulilar narxlari bilan bir tanishib o'tsak, shu bilan tugatamiz. Şimdi öyle neşvil eken ha, bu sefer ayrı için. Selamun aleyküm, neşvil eken kaldı. 300 milyon, yine ne için? 2004 yıl 300 milyon sümge. Kreskeler, taze. 20 kırmızı. Taze. Bir aylanıp görelik şu motor diyeyim, bir karayımız. 06 motor, yani öyle şubesi gerek. Metanı var. 30 milyon ge jügül 07 kardeşmesin arkadan emir karayımız kreske toz ediyle yaptı balonları rabocu lekin yakıştırıptı. Aka savdo nechi bo'ldi? 25 ga bermadingizmi? Faqat naqdda. Nomeringizni ayting. 99 lik 422 24 71. Xo'sh, bu yerda nima bor? Largus chetli. Boshqa narsa. Yüz milyon sum etliyapti. Balonlar yangi. Yangi balon qo'yilgan. Ama yili necha ekan? 14. Kraskasi toza. 2014 yil kraskasi toza. Arkadan bana görünüşü. Sağda ne için böyle toga? Sağda 81-82 oluyor. 82'ye vermediniz ha? Fakat nakt satasın ya varın sizin böyle mi? Nakt ha? Çıları kalıyor ki. Çıları. Rastu. Çikol takılgen. Arkada hem iki de öğrendiği var. Yedi tane geliyor ne bu? Prabega qanaqa prabega? Prabega 120 ming. 120 ming yurgan. Renault motorda, Renault motor. Renault motor, nomeringiz nechi? Telefon raqam. 670 99. 99 lik 670
0424. 0424. Bo'ldi, rahmat. Qancha ekan? 100 million aytilyapti, 82 ga berilmagan. Faqat naqdga. Bu yerda nima osh? Bu 06 nesil bo'lyapti ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 23 million so'mga 06. Motor 03 mi? 01 ha? 01 motor, propani bor. Akkumulyator yangi. Turishi cho'tib turibdi lekin. Chaka diskalar yangi balon taqilgan. Yili necha? 87 yil. Mashina. Aylanib ko'ramiz. Mashin yangi kreskadan chiqqanga o'xshaydi. Chuqur taqilgan. Audio sistemi bor. Orqadan ko'rinishi. Savdo necha bo'ldi aka? 19 mi? 19 ga bermadingiz. Buni variant gaplashsa bo'ladimi yo naqd faqat? Gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringiz necha? 90 lik 109 109 37 97. Rahmat. 23 ga yaxshi. 19 ga berilmagan. 19 dan tepasini so'raladi. Assalomu alaykum. Sizlardan necha bo'lyapti? 28. 28 million yili necha? 85. 85-yil 01 ha? 0011 0011 213 motor 213 motor kraska yangi sepilganmi? Ha, kraska. Ha, chetki sepilgan. Metan nechtalik? Metan 80 talik. 80 talik temir metan, mana jentra rol qo'yilgan. Faqat narxni variant gaplashsa bo'ladimi? Savdo necha bo'ldi savdo? Savdo bo'lgan. Bo'lgan yo'q hali. Bo'ldi. Telefon nomeri necha egasi? Egasi ko'rayim endi aylanib ko'raychi video. Mashinani bir qaraylik. Ma'lumotlarni oldik. Mana metani, bir motor, akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. Rangi oq. Balonlari yangi taqilgan. Bir orqadan ham bir qaraymiz. Narxini sal qimmat aytilyapti, yo'lasi bo'ladi. Nomer necha ekan? 97. 97 lik. 350. 350. 2440. 2440. Bu nimani magnitofoni? Bilmadim nimani. Ishlaydi? Ha, ishlaydi. Yo, shart emas ochadi. Normal. Maskir kimdan ekan? Ma, amoni chiqaraysan? Sizlardan? Bu necha pul? 25 pul. 25 million yili necha ekan? 90 million yili. 90-yil. Yıl. Bir aylanib ko'rsak. 25 million so'm 90-yil. Metani bor. Motor mana ko'rinishi, akkumulyator ham ishlab turibdi. Maydalab yomg'ir yog'ib turibdi kechagi. Salonni ham ko'ramiz. Salon chuqur taqilgan, dermantin material. Ha? O barbor. Audio sistemi ham mavjud. Qancha deyapsiz bular? Audio sistemi bor. Ishlasa kerak endi.
Savda böldü mü aka? 20 ga berilmagan. Buni variantmi, narxmi? Variant bo'ladimi, narx faqat? Narx. Bo'ldi. Ishlab sanaganga bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting aka. Telefonim 99lik 421 11 37. Balonlari ham yaxshi. Rabochi. Keyin mana bunaqa Moskvich orqasidan qilingan yuk tashishga moslashtirilgan. Buni bir so'raychi. Assalomu alaykum. Yasinbek. Nechi bo'lyapti ekan mana shu? 25 deyapti. 25 million. Nima kamchiligi bor? Kamchiligi yo'q. Temir baland. Yurib turibdi, masalan, olgandan keyin kakvalojni yuk tashib bersa bo'ladi. Bir tonnaga. Dokumentlari ham qilingan. Qayta ishlaydi. Magnitofon ishlaydi. Magnitofon bor, registrator bor. Video registratori ham bor ekan oldi orqa. Savdo nechi bo'ldi? Savdo 18 ham so'rayapti, 20 ham so'rayapti. Yo'q, bermayapsiz. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz nechi? 91lik 579 57 77. Bitta yo'taltirib ko'rsatasizmi? U ana bittada yo'taldi. Qilsa bo'ladi. Bo'ldi, rahmat aka. Men oldini ham ko'rsataman sizlarga. Hop, mana bu yerda. Bu yerda en. Assalomu alaykum. Nima? Yaxshimisiz? Yaxshi. Yili necha ekan aka? Yili 82. 82-yil nech bilyapsiz? 30 aytilishi 06. Motor yana kelishdi. 06. Motor xadoy hammasi 06. Xo'p, metan nechtalik? 80 talik. 80 talik temir metan. Yupqa qilingan bo'lsa. Kraska yupqa sepilgan. Balonlari yaxshi turibdi. 30 deyapman, gaplashamiz. Aylanib ko'ramiz. Radyoları hem turptu bana. Radyoları hem turptu. Zır. Yaş turptu maşallah. Olduğunu görmemiz. Yani radyo. Hali körme geldim hiç kaysa da maşallah da radyosu. Barhan Boriken. Telefon nömer ne çamak? Nömer. 90'lık. 378 67 68. Faqat naqd sotiladi. Yo variant gaplashsa bilan. Yo'q. Faqat naqdga. Keyin mana bu Niva'ni ko'ramiz. Assalomu alaykum. Nechi bo'lyapti ekan tog'a? 30 million. Yili necha? 89 yil metani bor a? Trapan. Savdo bo'ldimi? 28 savdo bo'lgan. Bermagansiz. Faqat naqdni variant gaplashsa bo'ladi. 30 dan bir narsa o'tib beradi. Ha, 30 dan ozgina o'tib berasiz. Aylantirib ko'rsak bo'ladimi? Balonlari cho'tki turibdi. Ustiga bagaji ham bor. E mana bor ekan, mana telefon nomeri ham bor, mana ko'rasiz. 89 yil telefon raqam mana. Ikkita nomer. 55 million. Orqa ham o'rindiqlari bor. Orqadan ko'ramiz.
Propan gaz baloni bor. Telefon qilasizlar. Bu necha yil deyapsiz aka? 55 million. 55 millionga 06. 55 million. Benzindami? Benzinda yuribdi motori. Nechi pul deyapsiz? 55 million. 55 million. 55 million. Na bir tomosha qilishga bo'ladi. Tomosha qilsa bo'ladi lekin. Mana tomosha qilaylik 55 millionlik nolot qanaqa ekan. Nexia'ning puliga. Benzinda sizdan zo'r turibdi. Bar qo'yilgan audio sistema bor. Pulti bor ekan. Mana orqalari ham zo'r turibdi. Daha bir nömerini okusak. Anında kalabiyen bu kütarikçileri. Bu ne? Sağda böldüm. 45 milyon. 45 milyon vermediniz ha? 83. 83. yılıyken. 45 milyonu vermedi. Telefon nömeri ne? 99'lik 950 02-08 Polni shumka bo'lganmi? Hamma joyi shumka bo'lgan. 50 millionlik 06 ham ko'rdik mana. 07 sini ko'rdimmi 50 millionni 06 ko'rmagandim hali. Mana shu 07 ni bir ko'raylik-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi bo'lyapti aka? 30 deyapsiz, 23 savdo bo'ldi. 23 ham savdo bo'ldi, 30 aytilyapti. Yili nechi? 2006. 2006-yil motor qanaqa? Injektor. Injektor motor. 2019 metan. 2019 metan qo'yilgan. Bir aylanib ko'ray. Bu lekin chiroyli qaytildi. Yana gaplashsa bo'ladi. 23 ga berilmayapti. Balonlari ham yangi balon taqilgan. Va 107 07. Jugrilarda qatorida va 107 ning o'zini o'rni bor. Zinalar joyida Malibu richak taqib qo'yilgan ekan. Skorska. Magnitofoni yo'q ha? Ya bor ekan. Ha, bor ekan. Bu savdo qarang, variant bo'ladimi? Yo'q ha, faqat naqd. Telefon nomeringiz ayting. Bar qo'yilgan ekan. Mashinada hech qanaqa ayb yo'q ha? 97 lik. 552. 0310. Bo'ldi, rahmat. 07 var bir 07. Her sohbadan bir şingilde görüyoruz. Bozorda umumi. Bozorda böyle etken narxlarda görüyoruz biz orada. Aynı hem nasıl olmuş ki? Vakt yok. Samara. Assalamu alaikum. Sağda böyle yaptın değil mi? Nechil bo'lyapti aka? 20 million. Bu nechisi deyiladi? 08 ha, Samara 08. 87 yil. Motor qanaqa? Samara motori. Metan bormi? Nechali? 80 taligi. Bir aylanib ko'ray. U yopirishlari ham zo'r bu. Samarani ko'pchiligi bo'lmaydi deydi, lekin normal mashina. Oldi tortadi dayvorlarga o'xshab. Birinchi oldini olaylik. Mana motor. O'ziniki metani bor, akkumulyatori ham. Yangiga o'xshayapti. Bir aylanib ko'rsak bo'ladi. Ikkita eshiklik bo'ladi. 08, 09 4 ta eshiklik bo'ladi. Mana orqa
kanapı hem var. Savda böldüm ha kim ge? 15 ke vermediniz. Variantçı. Gablesi böyle de. Nömeriniz ne için? 97'lik. 242. 84. 74. Rahmet. Narx ne olur kanalı? Yana qaysi bor? Bu yerda yana Nexia 1lar bor ekan. Ko'raveramiz. Aka nech yil bo'layapti ekan Nexia 1? 52 million 2005 yil. Trastoy gidravlika, sonus tramblor motor. Raylan ko'ramiz. Qolgan ma'lumotlarni ham so'raymiz. Balonlar yangi. Salon Prestoy. Salon yaxshi. Radnoy. Muzika borligi uchun tezroq chiqdim endi. 279 ming kilometr yurgan Prestoyga. Aka buni savdo bo'ldimi? Savdo bundan edi. Savda 55 ke variant ke bermadi. 55 ke variant ke bermadi bize. Telefon nömeriniz neçe? Faqat naqd berasiz ha? Kraska qanaqa? Kapot bize. Boshqa joyi butun. Hech qanaqa boshqa ular yo'q ha? Telefon nömeriniz neçe aka? 90'lik. 522. 44-67. Metan neçte alı dediniz? 80 tali. Rahmet. Ana bu yerda eldetchi. Bu Samara shekilli. Ha, Samara 09 va 08 ni ko'rgandik. Bu ham chiroyli turibdi lekin. Balonlari ham yangi. Chol taqilgan. Sizdanmi aka? Salom. Nechi bo'lyapti aka? 30 ga bermadingiz. Ne aytilishingiz? 40 milyon faqat naqd-da. Varang gaplasi bo'ladi. Yo'q-a. Motor nimaniki? Motor qanaqa motor deylar mumkin? Injektor. Injektor motori. Metani ham bor ekan, akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. Yangi qo'yilgan. 30 ga naqdga berilmagan. Faqat naqd sotiladi. Oxiri 35. Salonni ko'rsak. Kino pishni ekan, oynalari salomat. Audio sistema bor. Jigulilarda sportivni mashinasi mana shu bo'ladi. Telefon nomerini aytmadingiz. Nechi? 90'lik. 249 87 28 bo'ldi. Hasan aka, telefon qilasizlar. Faqat naqd sotiladi, variantga boshda ortmaysizlar. Ya'ni lekin 30 mishkan o'zining odamlari bor-da, bular da oladigan. Yana nima bor? Nexia ko'ramiz. Алда рассетти бар экан. Йок, керек үчүн машинни бөлөй, башка бөлөй. Сиз ам ака? Неч жыл болот экан? Нархы 70 миллион. 70 миллион, эле нече? 8 2008.
2008 1.8lik ya bu. 1.8lik. 1.8lik kraska qanaqa? Kraska parogini almashtirib, nimasini qo'yganman. Qiltiq temir bo'lar ekan. Ha, yaltiroq almashtirgansiz. Qolgan joyi? Bor, chaqa chuqa bor mana shu yerda. Ha, petnochalari bor, lekin qattiq udar yo'q. Usta bilan kelsam topa olmaydi. Kapot turib ko'ray. Zubchatr remen, natajnay, patajnay hammasi. Kolobka prokolobkani almashtirganimda qo'yganman hammasini. 22 dekabr kuni almashtirganman. 22. Ha, buni qarash oladi, hech qanaqa rasvot qilmaydi, demak. Akkumulyator ham yangi o'xshayapti. Akkumulyatorda ya 5 oy yo 6 oy bo'ldi. Ha, eskimas ekan. Ha, metan nechtalik? 100 talik metan. 100 talik metani bor. Qo'y. Bir aylanib ko'ray. Yonboshdan ko'ramiz. Lekin chaqa chuqalari bor, petnolari. Balonlari ham yangiday turibdi, lekin abochi. Video registratori bor ekan. Mana zadni kamera. Metan. Olgandan keyin bitta optira fara qo'ysin. Optira stop orqaga. Naq sotamiz deyilyapti. Salon super. Stop start bor. O'taltirishga. Probegi necha tog'a? Probegi 3 kuruk bo'ldi. 3 kuruk. 200 bo'lganmi shunda 3 kurukdan oshdi. 3 kurukdan oshibdi. Nomeringiz necha telefon nomeri? 91lik. 91lik. 233. 233. 8543. 8543. Davron. Davron aka telefon qilib, kelishasizlar faqat naqd kerak. Kamplaysa bo'ladi. O'sh. Menimcha bo'ldi. Yana bormi aka? Mana shu orqa tarafdagi mashinalar. Arzon aytib turadi, o'rtadagilar asosan ko'proq olib sotarlar bo'ladi, ham qimmat aytiladi. Shuning uchun undaqa dehqonlardan ko'ryapman iloji boricha. Mashina egalari o'zi yoqsa, baribir yaxshi. Narxida ham biladi-da mashinani, nima dardi borligini. 2009 yil eksport variant Nexia 2. Kimdan ekan? Egalaringiz. Olyor. Hozir bo'lyapti shekilli-da. Damas ko'ramiz edi. Damas ham ko'raylik-chi, hech kim ko'rmadi. Kimdan ekan Damas? Sizlardan? Yili necha ekan aka? 2004. Nech pul deyapsiz? 42 deyapsiz. 42 million so'm. Kraska, katta kraska bormi uda? Yo'q, uda kraska. Petnolari bor. Magnitofon pasaytirish lozim. Aylantirib ko'ray. Bir aylanib ko'ramiz. Orqani ochib bo'lmaydi, orqada mashina bor. Balonlari mana bunaqa. Yaxshi turibdi. Salonni ko'rsak. Saloni. Bu 860 ming yurganmi? Shunaqa bo'lsa kerak edi. Savdo bo'ldimi aka? Savdo necha bo'ldi? 32-33 ga bermayapsiz. Variant bo'ladimi? Gaplasha bo'ladi variant. Telefon nomeringiz necha? 88. 88lik. 351. 0102. Qayerdiki? Qumqo'rg'on. Qumqo'rg'ondiki. Zadni moslar qanday? Ovozi bor, qaribgach. Yog'lar yo'q, hadoylar ham yo'q. Motorlar birinchi moy salonishi. Motor ham yangi qilingan. Bo'ldi, rahmat.
bitti mana damas bor ekan. Mana bitta. Sizdami ekan? Ha, yo'q.